qornida farzandi bo'lgan kundashimni kundashda ko'rganda o'ti baribir yomon ekanda. Kundashni ko'rgan odam biladi meni dardimni. Ayolda ham bo'ladi-da, erkakda ham bo'ladi. Lekin murosa qilish er-xotinning vazifasi. O'ta ajrashaman. Qiz bolasiga uylanaman, sendan tinig'ini topaman, seni itolaman degan insonni mash turmush o'rtog'im bo'ladi. Yosh qizlarda onalari uylangan erkakka yerga beryapti-da hozir. Birinchi ayolini baxtli qilolmagan, ikkinchisini baxtli qilami? O'zingizlar o'ylab ko'ringlar. To'g'risi ham-da. Ofitsiantlar kuniga 70 mingdan topadi. U rahbar odam 1 million 200 ga ishlaydimi? Mendan keyin nima bo'lyapti? Mendan keyin nima qilyapti farzandlar? Degani yo'q. U faqat o'zini o'yladi. Mana o'zi qiynalib qoptiki, 5 ming dollarni menga taqdim qilyapti. 5 ming dollar ketdi qo'yib. Men majburmasman 5 ming dollar olganda. Jirochilar umr bo'yi tamg'a, ertaga qislab farzand bo'ldi. Qiz farzandiga so'rab turishtiradi o'zbekchilikda. Kimni qizini olyapman deydi. Qarg'amayman lekin. Allohga sop qo'ydim, Allohga kifoya qildi. Kimi 13 yili 6 iyunda to'yimiz bo'lgan. Va 2018 yili ajrashib ketdik. Hozirda mana 2 nafar farzand onasiman. Hech qaysi qiz, hech qaysi ayol turmushga chiqayotganda ajrashaman deb oila qurmaydi. Menga ham hozir havas emas, turmush o'rtog'imni yomonlagani masalan, ko'rsatuvga chiqayotganim yo'q, lekin bolalarda haqqi hurmati bolalarimni onasiman, bolalarim uchun hamma narsaga tayyorman, lekin bolaning haqqidan qo'rqish kerak, hurmatli dadalar. Endi faqat men xo'jayinimni yomonlamoqchi emasman. Endi har yaxshi otalar ham bor, yaxshi insonlar ham bor. Mana o'g'illarim ham katta bo'lsa ota bo'ladi. Oila quradi. Lekin hamma bitta turmush bilan o'tsin ekan hayot davomida. Shu sababli ash aliment bo'yicha chiqdim, sizlarga murojaat qildim. 2 kun oldin subsaliga bordim. Yana o'sha eski xotiralar, eski qiynaydigan so'zlar, sabablar bo'ldi. Viloyat hokimimiz ajrashganlarga qizim meni vodiyda qizlari qizim ajrashmaydi hech kim deb hali o'zini obro' ko'rsatgan hokimimiz yordam bermagan. Ariza bilan chiqqanman oldiga necha marta 4 marta chiqdim, 4 marta gaplashaman dedim. Gaplashdim men. Bo'ldi, chiqib ketaver, seni hal qilamiz. Yo'q, hech qanaqa narsani hal qilmaydi. Ikkita bolam meni otasi o'stiryapman. Hozirgacha qiynalaman. Hamma havas qiladigan darajada sevgim bor edi. Muhabbatim bor edi. Men insonga ishonardim. Hayotim ishonib topshirdim. Lekin farzandlarimni kelajagini, farzandlarimni o'zimga ikki yo'lda o'rtasida tashab ketdi. Boshimda otam yo'qligi uchun meni ko'p qiynagan, haqoratlagan. Mayli, qaynanam ham meni ko'p haqoratlagan. Qaynatam yaxshi inson bo'lgan. Qaynanam doktor bo'lgan. Hozirgacha masalan ajrashmagan, bolalaring bor deb ona yo'l ko'rsatish kerak edi. Turmush o'rtog'ingizga yo'qligi qaysi paytlarda ko'proq bilinadi? Pul yetkiza olmaganimda, moddiy taraflama. Keyin farzandlarim og'rib qolganda, chiq chiqayotganda, isitma kerak ekanda, banistada ko'tarib yurganlarimda, reanimatsiyalarga tushib qolganimda, o'sha insonni farzandi, o'sha insonni farzandini dunyoga keltirdi. Lekin qadrimga yetmadi. Hozirgacha shu insonni eslasam yig'layman. Chunki men umrim ketdi, kunim ketdi, vaqtim ketdi. Lekin ko'z yoshlarim hozirgacha oqib keladi. Nimagaki erkakka bo'lgan ishonchim so'ngan. Lekin kiyov farzandim ham erkak qilib tarbiya qilyapman. Mana xudo xolisa farzandlarimdan ko'raman. Katta o'g'lim 2 sinf, mana kichkina o'g'lim 5 ga kirdi. Homiladorlik payti ajrashib ketganmiz. Xiyonat tufayli ajrashib ketganman. Xiyonat bir marta bo'lmagan, ko'p bo'lgan. Shu paytda oddiy-oddiy qizlarni yosh bolalar kafega olib boradi, aylantiradi. Sug'urta rahbari bo'lgan, qo'liga ishchi bo'lib kelgan u qiz sekretar bo'lib, o'shandan keyin o'sha inson bilan birgalikda yashab kelishgan 1.5 yil narida men uni bilib qolganman. Yosh bo'lganman, sodda bo'lganman, yig'loq bo'lganman. Lekin o'sha qizni onasi meni ko'p kaltak yeydiganman. Seni nomering o'tdi, seni davring o'tdi, meni qizimi davri deb turib
Katta ko'chada meni ko'p urib, haqoratlab, hozirgacha 5 yil narida o'zini-o'zi yerlarga tashlab, shu qiz qildi deb meni haqoratlab keladi. Bolam sog'lom tug'ilmagan, ikkinchi farzandim. Qog'ozlargacha, cheklarigacha nech pul ishlatsa o'zimi ona, o'zimi radnoy ukam bor. Shu insonlar menga hozirgacha yordam berib keladi. Moddiy taraflama sut puli olish uchun men chakana dokumentga cheklar yig'madim. Shunday ham menga 186 ming so'm pul chiqarib berdi davlat. Keyin ijrochilar masalan 5 yil narida ijrochimni almashtirib ber dedim. Nimaga men oz aliment olyapman dedim. Ular menga bitta bolaga aliment olayotganimni aytmadi. Oxirgi ijrochim aytdiki, "Opa dedi, ikkita farzandingiz bor ekan. Nimaga siz bittaga aliment olyapsiz? Ikkinchi farzandingiz qarori qani?" dedi. Shu bola oxirgi ijrochim bo'ldi. Shu bolani gapi bilan mana men sudga chiqib, sudkalarga arizalar bilan chiqdim. Qaror endi chiqadi dedim-ku sizlarga. Turmush o'rtog'im Begaliyevalarni qizini olaman deb o'sha inson bilan baxtli hayot kechirmoqda hozir ham endi. Inshaalloh bilmadim farzandli bo'libdi. Qornida farzandi bo'lgan kundashimni kundashda ko'rganda o'ti baribir yomon ekanda. Kundashni ko'rgan odam biladi meni dardimni. Shu qiz homilador bo'ldi, men zakisni chiroyli qilib kesib berdim. Uy-joy talab qilmadim. Subsidiyamiz davlat tomonidan ayollarga, boquvchisini yo'qotganlarga, ajrashgan ayollarga, yolg'iz onalarga subsidiya chiqdi. Lekin subsidiyani hali ham olganim yo'q men. 500 dollar so'rashdi. Shu dokumentni yig'ishga, narsalar qilishga 500 dollar so'radi hokimiyatda ichidagi ishchilar. Hozir limit bankka tushirib beradi. Banker unaqaga jo'natadi hokimiyatga, hokimiyat hokim bilan ko'risha olmaymiz masalan. Muomila bilan ko'risha olmaymiz. Pomoshniklari chekasida turadi. Quruq haykal kimga kerak? Hech kimga kerak emas. Bu yerda tirishib, uysiz mana hozirgi uyim kvartira. Ukam bor ekan, birodan kam qilgani yo'q, hamma narsasini bo'yniga olgan, farzandlarimni kiyim-kechagi, qornim, kiyim-kechagim, oilam, onam baqadi hozirgachada. Mana men hozirda ishsizman. İkita farzandi bilan qarovsiz o'zim qolib ketganman. Hozirgi paytda subsidiyani ham shunaqa qiyin vaziyat qilib yuborishdi. Hozir eri xotin borlar subsidiya qildirib turib, uy qilib olishyapti. Men aqlim yetmaydi unaqa narsaga. Erkagim yo'q boshimda, soyam yo'q. Ajrashgan ayolni hamma ham hali yaxshi ko'rmaydi ekan. Ichkariga kirasiz ariza bilan, shaxsiy hayotingizdan boshlanadi, taklif qilishadi. O'zingga, abetga. Nima haqqi bor ishxonada yo'q, oiladagi insonlarni shaxsiy hayotingizga aralashib, meni o'zingga taklif qilgan. Hozirgi insonlar shunaqa bo'lib ketdi, tanish bilish bo'lib ketdi. Men xohlamayman tanish bilishni. Yolg'onni keragi yo'q. Shuncha arizalarim kuchga kirmagani uchun men sizlarga murojaat qildim. Sizlardan iltimos, shu haqiqatni olib chiqinglar. Bir haqiqatda, to'g'ri. Ayolda ham bo'ladi-da, erkakda ham bo'ladi. Lekin murosa qilish er-xotinning vazifasi. Ota o'zini o'ylamasa, ona o'zini o'ylamasa, farzandini o'ylash kerak-da. Ota ajrashaman, qiz bolasiga uylanaman, sendan tinig'ini topaman, seni itolaman degan insonni mana shu turmush o'rtog'im bo'ladi. Shunaqa haqoratlaganki, qo'yaverasiz, chidolmayman. Mana hozirgi kundashim 99-yil, turmush o'rtog'im 85. Nima qilyapti? Magazin ochib berdi, ayollar liboslariga. Birinchi xotinga hech narsa yo'q, bolalariga uy-joy yo'q, lekin yoshi uylanib oldi, seni nomering o'tdi dedi. Qizlarning onalari hozir o'zini yosh qizlarning onalari uylangan erkakka yerga beryapti-da hozir. Bizi paytimizda, biz o'qiyotgan paytimizda uylanganlar gapasa qo'qardi-da to'g'risi hamda bolasi bor ekan. Ajrashgan kelsa ham, "Voy, qiz bo'laman men. Men ajrashganga tegmayman" deyardim. Yosh o'tib qolsa ham, yosh o'tmasa ham uylanib ajrashgan. O'zingiz o'ylab ko'ring hozir. Ajrashgan erkakka yosh qizlarni erga berib yuboryapti. Birinchi ayolini baxtli qila olmagan, ikkinchisini baxtli qilami? O'zingizlar o'ylab ko'ringlar. To'g'risi hamda ha, juda. Hozir masalan, nomini xohlagani ham ko'chani icha ko'rib qo'yadi-da, tarbiya yo'q qizlar, masalan, aql yetsa, shu kichkina qizlar, mana meni yoshim 30 da hozir. U qizning yoshi nechida? O'zini uylanganga ravo ko'rgan. Umr bo'yi tamg'a, ertaga qiz bilan farzand bo'ldi. Qiz farzandiga so'rab surishtiradi o'zbekchilikda. Kimni qizini olyapman deydi. O'ziga o'xshagan bilmadim endi. Kimga uy beradi u qizni? Meni taqdirim kerak bo'lsa, o'sha qizni takrorlansin. Hozirgacha alamzadaman. Qarg'amayman lekin. Allohga sop qo'ydim. Allohga kifoya qildim. Mana hozir qiynalib qopti ekan 5 ming dollarni menga taklif qilyapti. 5 ming dollar ko'ziga tiqib olsin. Nima keladi hozir 50 million gap? Uy keladimi?
Bir yıl yaşlaşız mümkün 50 milyonga. Rasxodingiz bilan kiyim-kechagingiz bilan hisob-kitob qolgan. 50 milyonga nima beryapti hozir? Boshlang'ich to'lov uyga 70 million pul ketadi. Yangi uy olaman desiz, to'g'risi-yu. Hozir eng nimaga ish haqqini 3dan 1ini menga berish kerak-da. 3dan 1ini bermasdan 1200 qilib qo'ygan. 400 ming aliment to'laman. Sud ijrochilari, masalan, Sherzod aka bilan Islom degan odamga 2ta odamga chiqdi. 5 ming dollarni olasiz aka opa, chetga chiqib kelar ekaningiz. Men majbur emasman 5 ming dollar olganda. Ijrochilar otalarni huquqlarini sizlar bilsanglar, bilmasanglar menga qizig'i yo'q, lekin sizlar ham otasizlar-da, sizlarning ham farzandingizlar bor. Sizlar ayollarga yonboshinglar. Yaxshi ayol yaxshi eridan ketmaydi. To'g'risini aytaman. Yaxshi erkak ayolidan ham ketmaydi-da, masalan, lekin ketadigani ham bor ekan. Chiroyli mehr berasiz, zo'r qilib kutib olasiz, mehringizni berasiz, hayotingizni topshirasiz, lekin ketadigani ham ketaveradi, yashab qolish kerak emas. U ko'chaning hayotini tanlagan erkaklar bo'lar ekan. O'rni yo'q insonda o'rni bor deb hurmatini joyiga qo'yib keldim shu kungacha. Hozirgacha-da ko'chada shedridir, lekin oilasiga uy-joy qilib bermasdan ko'chaning ayollari bilan yashab kelgan erkakni hozirgacha hurmat qilaman, lekin yaqin orada sudda shunaqa yuragimga, nafsoniyatimga tegadigan so'zlar bilan haqoratladiki, men chidolmadim. 5 yil narida ariza bilan chiqmadim, endi chiqaman. Farzandlarining injiqligini bilmaydi, nima yoqishini bilmaydi, qaysi kiyimni kiyishni bilmaydi, ish narsasi bilan ishi yo'q u insonda. Kelajagi uchun nima qilib bera oladi? Kelajagi uchun nima qilib berdi? Faqat kayfi safo bilan o'tmaydi-yu otalar. Borzandlarning tarbiyasi bilan bo'pti, men bilan yashamasin, mendan ko'yni qop ketgan bo'lsin, lekin farzandlar uchun har bitta ota majbur farzand tarbiyasi uchun. Meni bir chekiga qo'yib, farzandlarini oldiga kelib, farzandlarini maktabiga bormagani, o'qituvchisi ko'rmagani. Bog'cha opasi ham tanimaydi, bilmaydi. Majburan bolalarimni ko'rsatsam ham 5 minut ichida kelib qo'yadi uyimga. Bolalariga tarbiya berishdi. O'ziga ep ko'rmasa kerak. Hali ham yoshman deb o'ylaydi bu inson. Hech kim ajrashmasin. Hech kimning ko'zi yosh to'kilmasin, hech kim xiyonat ko'chasiga kirmasin, xiyonat bilan yashab kelmasin hech qaysi oila. Hamma narsa tinchlik bilan, yaxshilik bilan bo'lgani yaxshi, lekin ibrat bo'lsin. Ko'cha ayollari puli bor erkaklarga yopishib olayotgan ko'p ayollarimiz bor, bolalar yetim bo'lyapti. Bizning kunimiz o'tadi. Men ham oila qursam, meni kunim o'tadi. Kim farzandi ko'zi kulmaydi. Hozirgacha ikkita farzandim ichidan kulmaydi. Hozirgacha yig'layman. Nimagaki ko'zi qunayotgan bolani ona qalbi sezadi, lekin onani ko'zi yig'lab tursa, bola kulib o'tirmaydi. Bola ham ruhan eziladi. Otasini mashinada ko'radi, dadam o'tib ketdi deydi. Yuragim uzilib ketadi. Hozirgacha qiynalaman. Meni hozirgacha qiyinchiliklar bilan, meni boshimga balolar, toshlar, qora xatli qiynalib ketyapman. Bu miyada o'zi ko'p narsalar bor. Gapirsam kadr oshib ketadi.